Pastel. Bitti oxirgi mana dekom bo'ldi. Anhorlar qo'shilsa daryo bo'ladi. Daryolardan umman paydo bo'ladi. Gulga gul qo'shilsa rostini aytsam, chamanzor degan bir ma'vo bo'ladi. Yigit qiz qo'shilsa kengayar olam. Gar olam qo'shilsa chekinadir g'am. Fikrlar qo'shilsa rostini aytsam, dunyoda behadik yashaydi odam, dehqon boy bo'lsa butun respublika badavlat bo'ladi. Rahmatli prezident Islom aka Abdug'aniyevich Karimov. Tarbiye kişiliği. Ya Rahmat, indi
hamma iltimos qildi, bizam iltimos qilamiz. To'yda gazni bir tanib olaylik, qani asl bo'yi qani.